qilayotgan bo'lsa, Alloh so'rayapti. Halroauni. Qarang. Ular meni ko'rgan ekanmi, deyapti Alloh. Xo'p, menga tasbih aytayapti, salovat aytayapti. Ular meni ko'ribdimi, deyapti Alloh. Farishtalar aytar ekan, fayaquluna, la wallohi ma ra'uka. Yo'q, Alloh, Allohga qasam kesani ko'rmagan ular. Alloh aytar ekan, kayfa law ra'uni. Agar meni ko'rganda nima bo'lardi? Alloh agar meni ko'rganda nima bo'lardi? Farishtalar aytgan, Alloh so'rayotgan farishtadan. Hozir bizning tepamizda turganda shu voqea bo'lyapti, azizlar. Shu voqeaning tagida turibmiz biz. Farishtalardan Alloh so'rayapti, shu gaplar bo'lyapti. Kunlar o'tar ekan azizlar. Umr o'tar ekan. Ehtimol o'tgan yili Xatmi Qur'onda biz bilan birga qo'lini duoga ochib amin degan qaysidir birodarimiz bugun ichimizda yo'q. Kimidir xonadonida ertalab saharlikda birga saharlik qilib haqqiga duo qilgan otasi bu yil Ramazon oyiga yetib kelmadi. Kimnidir boshini silab peshonasidan o'pgan validasi bugun bolasini duosiga muhtoj bo'lib turibdi. Kimidir shu gap tugagandan keyingi gapni aytolishga qodir bo'lolmay qoldi. Bu gaplar tugagandan keyin Alloh nima deyishini sizlarga aytishga qiynalyapman. Alloh aytar ekanki, kunlar o'tar ekan azizlar. Umr o'tar ekan. Ehtimol o'tgan yili Xatmi Qur'onda biz bilan birga qo'lini duoga ochib amin degan qaysidir birodarimiz bugun ichimizda yo'q. Kimidir xonadonida ertalab saharlikda birga saharlik qilib haqqiga duo qilgan otasi bu yil Ramazon oyiga yetib kelmadi. Kimnidir boshini silab peshonasidan o'pgan validasi bugun bolasini duosiga muhtoj bo'lib turibdi. Kimidir jigar go'shasi, ko'zini qorasi, farzandi yoki aka-ukasi bugun bu dunyodan ketib, jigar go'shalarini duosiga umidvor bo'lib turibdi. Umr shunaqa ekan azizlar, bilmay qolamiz ekan o'tganini. Hammamiz bu dunyoga vaqtincha kelganimizni doim unutamiz. Lekin hamma umrimizni, hamma kunimizni dunyo tashvishiga sarflashga o'rgandik. Keling azizlar, bugun bir marta mana shu oxirgi daqiqalar, oxirgi xatmda oxirgi oyatlari, suralar o'qiladi. 4 rakatlik namozimiz qoldi. 2 rakatdan o'qiladi bitta tasbih. Mana shu Alloh azza va jalla yo'lida qiyomatimiz uchun, u dunyoyimiz uchun sarflaylik. Payg'ambarimiz alayhissalom ba'zan Hazrati Bilolga qarab, "Ey Bilol, azon ayt, dunyo to'xtasin" derdi ekanlar. Azon aytilib, namozga kirib, tahrim qilib, Allohu akbar degandan keyin butun dunyoni tashvishini unutilardi. Qalbimiz shunday darajada qorayib ketibdiki, azizlar, Alloh akbar deb qulog'imizga qo'limizni oborganimizda xayolimizda yo'qki bo'lgan dunyo ishlari kelyapti. Peshonamizni sajdaga qo'yib, Robbimizga qul ekanligimizni bildirmoqchi bo'lganimizda kimlardadir bo'lgan muomalamiz kelyapti. Tasbih, tashbihlar aytganimizda, tashahhudlar aytganimizda ham xayolimiz parishon. Nega bunday bo'lyapti? Bilasizmi, qanchalik darajada hozir ayni paytda bizga Alloh haqqasi va jalla imkoniyat berib turibdi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salamning hadislari bor. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. Hazrati Imom Buxoriy hazratlarining Sahihul Buxoriysida ham keladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Bir eshiting azizlar.
Peygamberimiz Aleyhisselam nima deyaptilar? U zoti va barakatga salovat va salomlar bo'lsin. Aytayaptilarki, inna lillahi ta'ala malaika yatufuna turuqu yaltamisuna ahla zikr. Alloh azza va jallaning bir farishtalari bor. Bu farishtalar ko'chalarni tavof qilib yuradi deyapti. Osmonda uchib yurar ekan. Allohni zikr qilayotganlarni izlab yurar ekan. Zikr nima? Allohni eslash. Zikr bu Allohni eslash. Bugun biz jumada shuni gapirdik. Haligi farishtalar izlab kelar ekan. Fa ida wajadu qauman yadhkuruna Alloh ta'ala tanadaw. Izlab kelib bir jamoani oldiga kelib, Allohni zikri bilan mashg'ul bo'layotgan jamoani oldiga kelib to'xtar ekan haligi farishtalar. Bizni hozir ustimizga kelib to'xtatasizlar. Tasavvur qiling, bu to'qim emas, ertak emas. Olamlarga rahmat bo'lib kelgan Rasulimizning gaplari. Allohni zikr qilyapmizmi? Hozir shu turishimizda zikr bu Allohni eslamoq, Qur'on o'qimoq, tasbih aytmoq, subhanalloh walhamdulillah deyapmiz har tasbih orasida. Mana shuni ko'rgan farishta to'xtar ekan. Hulummu ila hajatikum. Alloh taolodan ularga nido bo'lar ekanki, hulummu ila hajatikum. Ularni oldilariga yaqinroq boringlar. Ularni hojatini bilinglar. Alloh o'zi bilib turgan bo'lsa-da ularni oldiga yuborar ekan farishtalar. Va yahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i dunya. Ular qanotlarini yer bilan osmonni orasiga yoyib turar ekanlar. Tepamizda o'sha farishtalar. وَيَسْأَلُهُمْ رَبُّهُمْ وَهُوَ أَعْلَمُ. Allah o'zi bilib turgan bo'lsa da yana so'rarkan o'sha farishtalardan, bandalarim nima qilyapti, bandalarimni qana holatda topdinglar, ma yaqulu ibadi, bandalarim nima deyapti, qora suvni masjidida to'planib turgan bandalarim nima deyapti deb Allah so'rayapti azizlar. Qola farishtalar aytarkanki, yaquluna yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmudunaka wa yumajjidunaka. U bandalaring, ya Rabbi, seni ulug'lab tasbih aytyaptilar, takbir aytyaptilar, hamd aytyaptilar va seni ulug'lashmoqdilar. Subhanalloh, alhamdulillah deyapmiz, Qur'onni eshityapmiz, Allohu akbar deyapmiz, Allohni maqtayapmiz. Mana shuni aytarkan farishtalar. Alloh aytarkan, agar ular meni shunday eslab, menga tasbih aytib, meni zikr qilayotgan bo'lsa, Alloh so'rayapti. Hal ra'uni? Qarang. Ular meni ko'rgan ekanmi, deyapti Alloh. Xo'p, menga tasbih aytayapti, salovat aytayapti. Ular meni ko'ribdimi, deyapti Alloh. Farishtalar aytarkan, fayaquluna, la vallohi ma ra'uka. Yo'q, Alloh, Allohga qasamki, seni ko'rmagan ular. Allah aytarkan, kayfa law ra'awni, agar meni ko'rganda nima bo'lardi? Alloh, agar meni ko'rganda nima bo'lardi? Farishtalar aytarkanki, law ra'awka kanu ashadda laka ibadatan. Agar seni ko'rganda bundan ham qattiq ibodat qilishar edi. Va ashadda laka tamjidan, seni yana ham qattiqroq ulug'lashar edi. Va aktara laka tasbihan, va senga ko'proq tasbih aytar edi. Fayqul, Alloh yana so'rar ekan, mada yas'alun, to'planib zikr qilib nima so'rashyapti bu maddalarim o'zi? Nima so'rayapmiz? Dunyo so'rayapmizmi azizlar? Nima so'rayapti? Farishtalar aytarkanki, yas'alunaka al-janna, jannatini so'rayapti. Nas'alukal jannata wa na'udhu bika minan nar deyaptilar tasbihda.
farishtalar aytarkan, Rohim, ular seni jannatingni so'rayapti. Alloh aytarkan, va hal ravha, ular jannatni ko'rganmi? Farishtalar aytarkan, la vallohi, yo'q, Allohga qasamki ular ko'rmagan. Alloh so'rarkan, va kayfa la ravha, ko'rganda qanday bo'lardi? Jannatni ko'rganda qanday bo'lardi bandalarim? Farishtalar aytarkanki, law annahum ra'awha kanu ashadda 'alayha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'dama fiha rahbatan. Agar ko'rganlarida edi, jannatga oshiqlari hirsi yana ham oshib ketardi. Talab qilishi oldindan so'rashlik talabi kuchayib ketardi va rag'batlari ortib ulug'lanib ketardi. Yana Alloh so'rayotgan farishtadan, hozir bizning tepamizda turganda shu voqea bo'lyapti azizlar. Shu voqeaning tagida turibmiz biz. Farishtalardan Alloh so'rayapti, shu gaplar bo'lyapti. Alloh so'rarkan, mimma yata'awadun, ular nimadan panoh so'rashyapti? Farishtalar aytarkan, yata'awadun minan nar, do'zaxingdan panoh so'rashyapti. Allohim o'zing do'zaxdan saqla. Fayaqul, Alloh so'rarkan, va hal ravha, ular do'zaxni ko'ribdilarmi? Fayaqulu vallohi ma rauha, yo'q Alloh qasamki ular ko'rmagan do'zaxni. Kifala rauha, agar do'zaxni ko'rganda nima bo'lar edi, qanday bo'lar edi? Farishtalar aytarkan, agar ular do'zaxni ko'rganda do'zaxdan qochishlikka qattiqroq bo'lardilar. Wa ashadda laha mahofatan, mahofatan do'zaxdan qo'rqishliklari qattiqroq bo'lar edi. Azizlar, shu gap tugagandan keyingi gapni aytolishga qodir bo'lolmay qoldim. Bu gaplar tugagandan keyin Alloh nima deyishini sizlarga aytishlikka qiynalyapman. Alloh aytarkanki, fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Farishtalar, sizlar guvoh bo'linglar, ularni gunohini kechirdi. Farishtalar, farishtalardan bir farishta aytarkanki, fihim fulan laysa minhum innama ja'ala hajatin, ey robbi, bu odamlarni ichida palonchi ham bor, u buni uchun kelmagan, boshqa narsa uchun kelgan. Alloh aytarkanki, ular mana shularni ichida o'tiribdi, noumid bo'lmaydi, zokirlar ichida. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis azizlar. Madomiki shunday ekan, ayni paytda bizni tepamizda farishtalar turib, Alloh bilan biz haqimizda gaplashar ekan, qanday qilib dunyo o'ylaylik? Shuning uchun ham oxirgi tasbih, oxirgi rakatlar, xatmning eng oxiri, farishtalar yaqinlashib turadi. Farishtalar bizning qiroatimizga, qorilarimiz qiroatiga yaqinlashib keladilar.